Бежевый salon, to'rtinchi, ikkinchi original diska to'qilgan Mercedesniki. Salonda 64 000 kilometr bo'lgan, краска si top toza. Bo'ldi. 2023. Yurgani qancha dedingiz? Ketdi. Oldinga? Akalar, Monzani tanag'idan chiqib qoldi. Краска lari toza, yurgani 63 ming. Diskalarni Merslardan qo'yilgan Monzani zo'ri. Короче, moshina kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Toza, balonlar qimmatdan qo'yilgan. Mana shu Monzani. Yonga surilmayapti. To'xta, boshqa matlasi endi benzin tanlamaydi. Mashinani qo'shimchasiga nimalari bor edi, aka? To'rtta eshigi шумка, тонировка si bo'lgan, signallar zo'rlardan, akalar. Bexijolat kelasizlar, ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa olaverasizlar. 900 dollar puli borga chiqaveradi. 2900 pullaring bo'lsa, Monza minib ketishlaringga haqqlaring bor. Namangan mashina bozoridan diskalari qo'yilgan, tiniq holatda. 2023, краска si toza. Xo'p, mashinaga keladigan bo'lsak, mana mashinani orqalarini ham ko'rsataveradi. Ichlari bilan. 2650 pullaring bo'lsa, akalar, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. 2900. Aka, 77lik. 77lik 268 0022 ga aloqaga chiqasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Namangan mashina bozorida. Monza. Bo'ldi, aka.